limuzin, simental, belgiyskiy parodalarda dim yomon ko'radigan odamlar bor ekan. Слишком. Parodniy mol desa, bor yo'qol deb so'kinib bolalar bor ekan. Bozorga chiqdim. Bozorga chiqqan vaqt menga savol berdilar. Sen Rossiyadan mol olib keladigan bo'lasan, Rossiyadagi mollarni chiqaradigan bo'lasan, dedim men. Havo, shu bo'laman dedim. Nechun paroda bilan shug'ullanasan? Savolni qarang. Nechun parodniy mol mendan? Savolni qaranglar endi. Endi men aytdim, "Brat, siz jaydar mol boqasiz, bozorga olib chiqib sotasiz. Misol, kecha oldingiz, bugun bozorga olib chiqib sotib o'tirasiz, 1 million 2 million foyda ko'rasiz. To'g'rimi?" Havo dedi. To'g'ri dedi, gap yo'q dedi. Siz 3 oylik simentalni olib 25 milliondan 30 milliongacha 3 oylik original avstriyskiy simentalni olib 25 milliondan 30 milliongacha olib sotib bilasizmi? Men jillimasman, men o'masman, men bo'lmasman dedi. Axir bir narsani parodani o'zini ishqibozlari bor. Har kun 1,5 kilogramdan 2 kilogramgacha semiradigan parodalar bor. O'zbekiston sharoitidan. Hozir shunday ratsion bor menda. Xudo xolasa uni sizlarga aytdim, chiqaraman xudo xolasa. Ratsionda 1 kilo 800, 1 kilo 900, 2 kilogramgacha semiradi kunda. O degani 30 kunda 60 kilogramgacha degani. Men aytdim sizlarga 45-47 kilogramdan 65 kilogramgacha semiradi xudo xolasa. Faqat shu bizni aytgan ratsionda bizlarda qilgan narsani 100% kopiya qilishlaringiz kerak dedim. Endi parodaga qaytadigan bo'lsak, ishqibozi bor. Misol, Aroshan parodasini kichkina zo'r liniya dedim. Men tushunmayman bu narsalarga. 90 ming, 100 ming dollarga sotib oladilar bor. 90 ming, 100 ming kichkinagina qo'ydi. Diyeta bir 60 kilogram kelsa keladi, yo 50 kilogram kelsa keladi, kelmaydi. Misol aytaman. Hamma narsa o'zining ishqibozi bor. Biz endi Rossiyadan shu yaqin 5 yillikda trendga chiqib ketdi. Yevropadan, yo Rossiyadan, yo Qozog'istondan, yo Qirg'izistondan parodniy simental, Greyford, limuzin, Angus degan parodalarni O'zbekistonga kiritib paroda ko'paytirish. Ya'ni o'zimiz jaydari parodalarga mos sun'iy qochirib, avstriyskiy simental chiqarib turibdilar misol. Aralashgan bo'lsam zo'r chiqib turibdi. Bu narsa menimcha, meni fikrimcha yaxshi narsa bu. Yevropadan urug' kirishi, Yevropadan, Rossiyadan, Qozog'istondan parodniy mollar kirishi. Siz nima fikrdasiz? Siz uchun jaydari mol yaxshimi, paroda yaxshimi? Iltimos har bir odam o'zining kommentariyaga fikrini bildirib o'tsin. Iltimos hamma kommentga go.